Assalomu alaykum, aka ukalar. O'zimizni chorvamizdan mana sigirimiz sotiladi срочный. Aka ukalar, laykni bosib, tezda videomizni tarqatib yuboringlar, aka ukalar. Idishlari ham mana juda ham chiroyli, molimiz ham juda ham chiroyli, o'ta yuvosh mol, aka ukalar. Sizlarga tavsiya qilamiz, eng yaqinlarimizga ham uyalmasdan bemalol tavsiya qilaveramiz, aka ukalar. O'zimiz usta odammiz, lekin sigirimizni sotmoqchi edik. Hurmatli aka ukalar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Narxi 40 million so'm, 17ta, 18ta, 20tagacha javob sutimizga. Hurmatli aka ukalar, mana orqalarini ham ko'ryapsizlar, molimiz juda ham chiroyli, xudo xohlasa uyaltirmaydigan. Bo'ylari 1,35 примерный bor. Hamma, xudo xohlasa, mana bolasi xunojin, kecha tug'ildi, aka ukalar. Ko'rib turibsizlar, sigirimizni yuvoshligiga, sut berishligiga, yeb ichishiga, to'rtta oyog'iga, hamma yog'iga javob beramiz, aka ukalar. Bemalol murojaat qilinglar, chiroyli qilib, chiroyli narxlarda доставка qilib beramiz, akalar, agar доставка kerak bo'ladigan bo'lsa. Mana molimizni ko'rib turibsizlar, aka ukalar. Murojaat qilinglar, laykni bosinglar, aka ukalar.